بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. Demek İslam'ın buyurduğun ameller şunlardan birincisini ötkendik. Şirk mavzusu da. Şundan riyo mavzusu getirdik. Riyo şirk dedik. Gohida katta, gohida kichkina şirk bo'ladi. Endi riyoni o'zi ta'rifi nima? Allohdan boshqa uchun qilish amaldi. Qachon shuni riyo deb nomlanadi? Qachon yo'ni insonning amali habata bo'ladi? Riyo bo'ldimi nima? Amal bekor bo'ladi. Qachon bekor bo'ladi? Shuni har xil holatlari bor deb. Wal amalu li zoirillah lahu halat. Allohdan boshqa uchun amal qilishlik uning bir necha holatlari bo'ladi. Hop, wal amalu li zoirillah mubtado bo'ladi, ya'ni lahu halat nima bo'ladi? Xabar bo'ladi. Lahu halat o'zi ham keyin mubtado xabar bo'ladi. Lahu shibh jumla xabar muqaddam bo'lib, jar majrur, ya'ni halat bo'lsa unga mubtado muakhar bo'ladi. Hop, birinchi holat al halatul ula an yakuna riya'an mahdon. U amal ochiqchasiga riyo bo'ladi. Mahd degani nima? Faqat ochiqchasiga riyo bo'ladi. An yakunani taydagi zamir ismi kanani u haligi o'sha birinchi amalga qaytadi, ya'ni amalga. An yakunal amalu riya'an deganida, ya'ni an yakunal amalu riya'an. Riya'an shuncha nima bo'lib turibdi? Mansub bo'lyapti. U nima? Kanaga xabar bo'ladi, ya'ni an yakunal amalu riya'an mahdhon. Birinchisi agar ochiqchasiga riyo bo'lsa, fala yuridu sohibuhu illa ad-dunya aw mura'ata al-mahluqi. Uning sohibi nimani sohibi? Ha? Nimani sohibi? Sohibuhu zamir. Nimaga qaytadi? Shu amal. Amal sohibi. Wala yuridu wala ana shu sohibi. Sohibi nimani sohibi ekan demak? Amalni sohibi. Ana shu amalni sohibi faqat dunyoni istaydi. Ya'ni bitta amalni qiladi, o'sha qilganda nimani istaydi? Faqat dunyo uchun qiladi. Boshqa hech narsa yo'q uning xayolida. Yoki mahluqlarning riyosi uchun qiladi. Muroat degani ro'a yuroi fe'lini mastari, fa'ala yufa'il vaznida, ya'ni muroat. O'sha mahluqlarni nimasi uchun qiladi? Muroat uchun. Muroat degani nima dedik? Riyosi uchun. Ularni ko'rib turganligi uchun qiladi. Buni musulmon odam qilmaydi mana bu ikkita narsa. Ya'ni riya'ul mahsni musulmon odam qilmaydi hech qachon. Bu nima dedik? Yuqorida aytganimizdek allazina hum an salatihim sahun dedi-yu Alloh taolo. An bilan keltirdi. Nima degani dedik uni? Mutlaqo mahz deganida ana shu hamma mohiyati uni Allohdan boshqa uchun bo'ladi. Uni munofiqlar qiladi. Kal munofiqin deyapti shuning uchun. Allazina qala Allohu fihim. Ularki Alloh ular haqida aytgan. Munofiqlar haqida gapirdi. Va idza qamu ila salati qamu kursala. Agar namozga tursalar, tangisi bo'lib turadilar. Demak, ular ham turadi mana namozga. Mu'minlar ham turadi namozga. Lekin mu'minlar mas'uliyat tarzida qilmaydi ibodatni. Mana shuni bilib olish kerak. Biz ibodatni shunchaki mas'uliyat uchun qilmaymiz, ya'ni. Farz, masalan, gohida odamlar yo'l izlab yuradi-yu, bu narsa farz desangiz, sunnat deganlar ham yo'qmi deb yuradi-da masalan. Shu iloji boricha qutulsam deydi-da. Ibodatda mu'minda rag'bat bo'ladi. Rasululloh aytganlaridek, arihna biha dedilar. Rohat bu. Bu charchaydigan narsa emas bu, ya'ni rohat bu. Arihna biha, ya'ni bi solat degan. Namoz bilan bizni rohatlantirdilar. Shuning uchun mu'minni kofirdan yoki munofiqdan farqi nimada? Munofiqlar ham turadi, mu'minlar ham turadi. Faqat mu'minlar rohat uchun turadi, munofiqlar dangasalikdan turadi. Somu ko'sala. Endi biz qoidani aytgandik arab tilida. Al-hukmu idza ulliqa bil mushtaq. Hukm agar mushtaqqa bog'lansa, yazizul hukm bi ziyadati istiqoq va yanqusu bi nuqson. Hukm agar mushtaqqa bog'lansa. Hozir bizda hukm bor bu yerda. Hukm munofiqlar. Munofiqlarda hukmini Alloh taolo bir mushtaq ismga bog'layapti. Bu mushtaq ismki dangasalik. Al-hukm idza ulliqa bil mushtaq dedik.
الحكم اذا علق بالمشتق. مشتق نما حال کرده کوسالد. کوسالد دنگه سالیک. انش دنگه سالیک که بالا گنده کیم خنچالیک دنگه سالیک زیاده بوسه نفاق شو جالیک زیاده بولد. یزید الحکم بزیاده الاشتقاق و ینقص بنقصان. یزید الحکم بزیاده الاشتقاق و ینقص بنقصان. انش دنگه سالیک خنچالیک کمیسه ایمان شون چالیک شیاد یعنی. یراؤون الناس اولاد انسانلرگه ریا قلدلر. عمل دولرگه ترگوزیتکن نسه منشون. یراؤون الناس. ولا يذكرون الله الا قليلا. الله تعالی نهایت از ذکر قلدلر یعنی اسلیدلر. بو یردگی ذکر قلیشلیکدن مقصد شونچکی تیلدا ذکر قلیش ایماز. اولار چونکی منافقلار مؤمنلار قنده نماز اوقسا شونده نماز اوقید. مؤمنلار نمازده نمانی اوقسا اولار هم نمازده شونی اوقید. بو یردگی ذکردن مقصد اللهنی خیالده ایزلش. الله تعالی نما ذهنده ایزلشلیک یعنی. منافقلارده شو یوق. ولا يذكرون الله الا قليلا. ایسلس هم نهایت از اسلیدلر دیگه. Demek birinci tür mana şu buldu. Kaçan eğer onun şu insanda buletken bu iman mutlaka yok diyen. Onu uzun ve namazı turguz ediyken nasıl hani şu riyo buza. فَهَذَا الْعَمَلْ لَا يَشُكُّ مُسْلِمٌ بِأَنَّهُ حَابِتٌ. Mana bu amelde هَذَا الْعَمَلُ Müslüman insanın şakikmeydi ki bu habete buledi yani. Habit. Habete buledi yani amel. Habetenin akil manası nüme diyen değil. Mesela amel habete bula, habete bula dediğimiz o nüme diyen o. Bikar bula diyen. Peki anabdı nüme ki alingen şu yer. Bitta mol masalan haligi o'tni yisa, qorni bukib qolsa, keyin yo qusib tashlaydi yoki shirirlab chiqarib tashlaydi. Ana shuni mol habata bo'ldi deydi arablar aytadi. Ya'ni nima degani bu? Yegani yuqmadi degani. Yegani foyda bermadi degani. Odam ham bir ishni qilsa, gohida bukib qiladi, ya'ni komil qiladi. Lekin o'shandan manfaat ola olmaydi. Xuddi kalgi yib chiqarib tashlagan moldek bo'ladi yoki orqasidan chiqarib tashlagan moldek bo'ladi. Ana shunaqangi amali nima deyiladi uni? Habata bo'ldi deyiladi. Yedi u. Xuddi shunday amalni qildi u, lekin unga foyda bermadi. Ana u amali habata bo'ladi. Va anna sohibahu va u amal sohibi, sohibahu hu zamira bedu shu amalga qaytadi. Shunaqangi amal sohibi yastahiqul maqta min Allohi jalla va ala. Maqt degan g'azab degani. Alloh tomonidan g'azabga haqli bo'ladi. Ya'ni riyo qilgan odam amal habata bo'ldi, qutuldi degani emas. Bunday oson emas ya'ni. Amal habata bo'ldi, uning ustiga u Allohning g'azabiga uchraydi. Ya'ni chunki Allohdan boshqani qasd qildi-da u ya'ni. Bu yuqorida aytganimizdek, agar farz ibodatda shunday qilsangiz. Farz ibodatda riyo uchun qilsa inson shunchaki habata bo'lib qutulmaydi. Ustiga jazo bor ya'ni. Al-halatu saniya, ikkinchi holat shuki, an yakunal amalu lillah. Amal Alloh uchun bo'ladi. Ya'ni ishni qiladi kim uchun? Alloh uchun boshlaydi. Masalan namoz o'qiymiz. Biroq qarab tursa ham o'qiymiz, biroq qaramasa ham o'qiymiz. Lekin amalda riyo shirik bo'lib qoladi. Usharikuhu ar-riya'u. Usharikuhu hu zamira o'sha amalga qaytadi. Alloh uchun boshlagan amaliga riyo shirik bo'lib qoladi, aralashib qoladi. Fa hadza lahu halatan. Mana bu ikki holat bor endi. Ya'ni shunaqangi riyo aralashib qolsa amal habata bo'ladimi yo'qmi? Ikki holat bor. Birinchisi imma ay yusharikahu ar-riya'u min asli. Yo riyo uning aslidan chirik bo'ladi boshlanishidan. Va imma an yatra ali. Yo unga keyinchalik kelib qoladi. Tara ayatra degani keyin kelib qoldi degani. To'satdan tasodifiy kelib qoladi unga. Fa ammal avvalu birinchi holat fal amalu habitun la yuqbal. Birinchi holatda amal habata bo'ladi, qabul qilinmaydi. Qaysi holat u? Aslidan riyo. Va yustadallu lahu bil hadisi. Unga dalil qilinadi mana bu hadis. الذي خرجه مسلم انه مسلم chiqargan sahihida Abu Hurayradan radhiyallahu anhu qala qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qala Allahu taala ana aghna shurakai ani shirki. Alloh aytayaptiki men shiriklardan behojatman, shirkidan. Ya'ni shiriklarni shirikchiligidan degan. Shuraka ya'ni shiriklarni shirikchiligidan behojatman. Man amila amalan kim bir amal qilsa ashraka ma'ya fihi ghayri men bilan unda boshqani shirik qilsa fihi fil amal ya'ni haligi amalda boshqani shirik qilsa taraktuhu va shirkahu uni ham va shirkini ham tark qilaman. Taraktuhu va shirkahu degandek vavdu ma'iyya deyiladida taraktuhu ma'a shirki degan vavul ma'iyya. Shuning uchun vavul ma'iyya nima qiladi? Maf'ulun ma'ah deymiz u irobda uni nima qiladi? Mansub qiladi. Taraktuhu ma'a shirkihi degani taraktuhu va shirkahu uni ham shirki bilan qo'shib tark qilaman deydi. Va amma in tara alayhi riya'u tara nima dedik kelib qolsa unga keyinchalik unga riyo kelib qolsa riya'u taroga foyil bo'ladi ya'ni
kelib qolgandan keyin vastarsala ma'ahu, u bilan bardavom bo'lsa, istirsol deganligi davom etaversa degan. Giriyo bilan nima qilyapti? Davom etaveryapti. Ana shu bilan bardavom bo'laversa, fa ba'zi ulamo yubtiluhu bil kulliya. Ba'zi ulamolar uning amalini botil deydi, bil kulliya, mutlaqo. Ya'ni haligi riyodan oldin qilgani ham hatto. Masalan, 2 rakat o'qidi namoz. 3-chi rakatdan keyin biroq ko'rib o'tirganligini bilib qoldida boshqacha o'qiy boshladi. Shu odam uchun o'qiy boshladi. Endi qaysi qismi qoladi? Avvalgi 2 rakat qoladimi yo'qmi deyapti. Aytayaptiki, ba'zi ulamolar hammasi botil bo'ladi. Rojih qavlda asli shu. Unga dalil yuqoridagi hadis. Man amila amalan ashraka fihi ma'a ghayri taraktuhu va shirkahu. Ikkalasi ham aslida habata bo'ladi ya'ni. Demak, bilkulliya degani nima nazarda tutyapti? U shirk aralashgan qismi ham, riyo aralashgan qismi. Va undan oldingi toza qismi ham hattoki habata bo'ladi. Va ba'zi ulamo yaqul, ba'zi ulamolar aytadiki, in istarsala ma'ahu. Agar o'sha bilan davom etsa, riyo bilan. Ma'ahu degan huzamir nimaga qaytadi? Riyoga qaytadi. Ma'riya, riyo bilan davom etsa, falahu ajru ikhlasihi, unga ixlosini ajri bor deydi. Aniki birinchi ixlosini. Boshidagi ixlosini ajri bor va alayhi vizru riyai va uning ustida riyosining gunohi ham bor deydi. Vizr nima? Gunoh degan. Va uning ustida riyosining gunohi ham bor. Hop, alohida deyapti-da, yaxshiligi o'ziga, yomonligi ham zimmasida. Va amma in jahada va dafa'ahu. Ammo agar jang qilsa o'zi bilan urinadi, tirishadi. Va dafa, shuni daf qilsa, nimani daf qiladi? Riyon daf qiladi. Fa hada lahu nasibun min qawlihi ta'ala. Mana bunga, bu odamga nasiba bor Allohning mana bu so'zidan. Mana bu lahu degandagi bu o'sha odamga qaytadi. O'sha odamga mana bu Allohning mana bu so'zidan nasiba bor. Yo Alloh so'ziki va amma man xofa maqoma robbi. Kim robbisining maqomidan qo'rqsa. Va nahan nafsa anil hawa va nafsni havosidan qaytarsa. Demak, hozir robbisining maqomidan qo'rqsa deganda siz ichingizdagi riyoni kim biladi faqat? Alloh biladi va o'zingiz bilasiz. Mana shu riyo bo'lib qolgan paytda robbisi turganligidan qo'rqadi maqomi degan. Robbisi qarab turganligidan qo'rqadi va nafsini havosidan qaytaradi. Nafsini havosidan qaytarsa deganda bilinadiki, demak nafs buyurib turibdi. Chunki o'zi buyurmayotgan narsani qaytaradi deyilmaydi. Ya'ni masalan, men sizni qaytardim desam, bu nima degani? Demak, siz nimandir qilmoqchi ekansiz degani. Shundagina nima ishlatiladi? Qaytaradi degan ma'no ishlatiladi. Demak, hozir nafs riyoni xohlashligi yomonlik emas u. Xohlaydi hamma nafsi ham. Lekin o'shani davom etishlik, bardavomlik, istisno dedik yuqorida. Ana shu yomonlik aslida. Shuning uchun Alloh taolo hozir maqtayapti. Kim robbisini maqomidan qo'rqsa-da, o'sha nafsi havo qilib turgan, ya'ni nafsi ishtaha qilib turgan narsadan nafsni qaytarsa, fa innal jannata hiyal ma'wa. Ana unga jannat boshpana bo'ladi deyapti. Mana bu odam ham o'sha mukofotga tushadi deyapti. Riyoni xohlab turadi, lekin kelib qolsa daf qilaveradi. Xohlaveradi, daf qilaveradi. Xohlaveradi, daf qilaveradi. Ana shu jihad degan. Jihad ma'nosi deyiladi-yu. Inson o'zini nafs bilan jihad qilishligi. Hamma amalda bor bu. Bitta namozda emas, ya'ni. Hamma amalda inson xohlaveradi, daf qiladi. Endi gohida inson xohlashligi bor, gohida qilmaslikni xohlashligi bor. Ikkala narsa bor-da bu yerda. Ya'ni gohida masalan harom ishni nimasini xohlaydi? Qilishni xohlaydi. Riyo bo'lsin, shirk bo'lsin, harom bo'lsin. Lekin farz ishda bo'lsa gohida nimasini xohlaydi? Qilmasligini xohlaydi. Namozni o'qish yoqmaydi yoki ilmni o'qish yoqmaydi. Mana bu nima? Qilishni xohlamaslik. Ikkalasida ham o'sha xislat sizda bo'lishligi ayb emas. Xoh qilishni xohlamang, xoh harom ishni qilishni xohlang. Ba'zilar savol berayotganda masalan, shu xohlaymiz harom ish qilishni, shu yomonmi, gunohmi shu deydi. Biz yomon odammizmi deydi. Bu yomon odam emas bu odam. Yomon ishni xohlashligi. Yomonlik shuni ikkalasida ham barzon deydi yani. Ana shuni agar qaytarib bilsa, fa inna jannata hiyal ma'wa. Mana bu al jaza min jinsil amal deydi. Shariatda qoida bor bunaqa. Jazo nima? Amalni jinsidan bo'ladi. Shuning uchun ham Alloh taolo jannat ahliga nima deydi? Jannatga kirganda valakum fiha ma tashtahi anfusukum. Oyatga qarang mana. Valakum fiha nima deydi? Ma tashtahi anfusukum. Sizlarga jannatda nafslaring nima ishtaha qilsa bor deydi. Nima uchun shu jazo keldi ularga? Chunki u dunyoda ular nahan nafsa anil hawa deydilar. Ana shuning uchun al jaza min jinsil amal deydilar. Dunyoda shuning uchun agar kim nafsga eshigini katta qilib ochib berib qo'ygan bo'lsa, shunchalik jahannam oxiratda mahrum bo'ladi. Nafs xohlagan narsalardan. Qanchalik dunyoda eshigini berkitgan bo'lsa, shunchalik jahannam oxiratda unga eshik ochiladi.
Çünkü Umar radıyallahu anh'a şükür geldiler. Ya Resulullah düşümde hem yağım bağlanıp taşar gelmiş. Kişenlerde tur gelmiş mi? Degen. Bu yaman düştü öyle gelin. Ne bu düştü degen de bu iman indi gelin Resulullah. Yani mümin insan hürmet dinliyordu. Mümin insan demen aşağı kişende tur abi. Bu açılışlık ki o cennette burayı. Fakat fîhe mâ teştehî enfusukum degen. Ve ama mesela men cahede fî sebilillah. Ama mesela bir kişi Allah yolunda cihat kılardı. Cenk kılardı. وله نية في أخذ المغنم يعني onun niyeti var ganimet olishlik ham niyeti var shu aybmi yo'qmi deyapti ya'ni mana hozir jihodi botil bo'ladimi yo'qmi shuni fa hada al-amalu fihi khilafun bayna al-ulama'i mana bu amalda ulamolar o'rtasida xilof bor hop buni agar yana yuqoridagi ikkita holatga tushiriladi albatta ya'ni agar boshidan o'zi ganimet bo'lsa maqsad unda ajri ketadi lekin agar boshidan g'animat bo'lmasa, keyinchalik g'animat niyati ham qo'shilsa, unda o'sha g'animatiga yarasha ajr kamayadi. G'animat niyatiga yarasha ya'ni. Qala Ibn al-Qayyim rahimahulloh, Ibn al-Qayyim aytadilar. Fi i'lam al-waqi'in kitobida. Ba'da kalam sabaq, bir kalomlar o'tgandan keyin. Ya'ni hozir bu yerda qisqa qilib keltiramiz demoqchi-da. Oldin ko'p gaplarni gapirgan. Ba'da kalam sabaqo degani, shu o'tgan gaplardan keyin bitta gapni keltiryapti. Va hada dedi, buning misoli kaman yusolli bil ujrati. Bitta odam ujra evaziga namoz o'qisa, shunaqasi ham bo'ladi masalan. Ya'ni haq olib namoz o'qiydi. Nimadir berib turasiz, o'qiydi, bermasangiz o'qimaydi ya'ni. Fa huwa lam law lam ya'khuz al ujrata salla. Bu ujrani olmasa ham namoz o'qiydi o'zi. Ujra nima? Haq qalin. Ya'ni masalan uni kimda tushunamiz? Imomdan masalan, men hozir imomlab mana. Bitta o'qib bergan namoziga 50 jo'na 100 jo'nadan beradi. O'sha avqofdan keyin imomlarga-da ya'ni. O'sha hozir demak shu namozni o'qib berganlik go'yoki pul olganligi uchun kelib o'qib beryaptimi? Bunday qarasak shunday-da, lekin shu uni pul berilmasa ham baribir o'qirdi. To'g'ri, imom bo'lmasdi, lekin nima qilardi? Baribir o'qirdi. Lekin imom bo'lmasdi. Lekin hozir imom o'tganligiga uni sabab pul berib turganligi. Nima bo'ladi o'sha odamning hududi? Shuncha aytayaptimi? Fahuva deganda haligi odam laulam ya'khuzil ujrata solla. Agarchi ujrani haqda olmasa ham o'qiydi to'g'ri. Lekin imom buni o'qmaydi. Walakinahu yusolli lillahi va lil ujra. Ikkita narsa jamlanayapti odamda. Alloh uchun ham namoz o'qiyapti, ujra uchun ham, haq uchun ham namoz o'qiyapti. Shuni hukmi nima bo'ladi? Ixtilof bor ulamolar o'rtasida. Va kaman yahujju yasqutal fardu anhu va yuqalu fulanun hajja. Yoxud shunday bir kishi yana haj qiladi. Undan farz soqit bo'lish uchun yani o'zi farz bo'ldi menga deydi-da ketadi. Lekin shu fulanun hajja deyishni ham yoqtiradi. Fulanun hajja deyishni. Falonchi haj qildi deyishligini ham yoqtiradi. Endi shuni hukmi ham nima bo'ladi? Va yuqalu fulanun hajja deganligi ana liyasqutaga atf bo'ladi-da, ya'ni yahujju liyasqutal fardu anhu va yuqala anhu fulanun hajja bo'ladi. O'shanga atf qiladi ya'ni. Ya'ni u ham farz soqit bo'lish uchun haj qiladi, ham faloncha hoji deyilishligi uchun. Val yuqol fulanun hajji. Au yu'ti zakata yoki zakot beradi shuning uchun mana. Ya'ni farz bo'lganligi uchun ham beradi yoki faloncha zakot berdi deyish uchun ham beradi. Fa hada la yuqbal amal min deyapti. Bunaqangi amaldan odamdan nima? Amali qabul qilinmaydi. Shuning uchun haligi imomda ham shunaqa. Pul uchun o'qimaydi. Pul uchun shu niyatni to'g'rilashiga. Bu niyatni ya'ni to'g'rilasa bo'ladigan narsa bu. Ya'ni aytadiki, sen pul bergin, pul bermagin, men shunga imomman deydi. Pul bersang, u men imomlik sabab ishdan mashg'ul bo'lib qolganim uchun olaman deydi ya'ni. Lekin shu imomlik uchun olmaydi u. Nima deb oladi? Shu imomlik sabab men boshqa ish qilishdan mashg'ul bo'lib qoldim. Shuning uchun olaman deydi. Agar o'zimga qo'yib berganlaringda, masalan, vaqtim bo'lganda o'qirdim, vaqtim bo'lmaganda borib ishimni qilardim, boshqa joyda o'qirdim deydi. Lekin aynan shu yerga men bog'lab qo'yganlaring uchun pul olyapman degan niyat bilan o'qiydi. Lekin yo'q, shu namoz o'qiganimga pul bermayman deb turgan bo'lsa, buni bu qabul qilinmaydi deyapti. La yuqbalul amalu minhu. Buni kim aytdi? Qo'shtirib o'tgan Ibn Qayyim rahimahulloh i'lamul waqi'in kitobida. Demak, Ibn Qayyimning nazarida qabul qilinmaydi. Hozir yuqorida shayx Salmon Sulaymon ilmi aytdi-yu, bu o'rtasida ulamolarda o'zi xilof bor masala dedi. Ibn Qayyim mazhabini bayon qildi, birinchi nima ekan u kishining nazarida qabul qilinmaydi. Va qolim Rajab al-Hanbali rahimahulloh aytayapti. Naqasa bidalika ajru jihadihi va lam yabtul bil kulliyya. Aytyaptiki, u bilan jihodining ajri noqis bo'ladi deyapti. Tariqa odamni misolini aytyapti kishi. Bu odam jangga chiqdi, g'animatni ham niyat qildi. Nima bo'ladi? Deganda aytyaptiki, jihodining ajri bu bilan kamayadi. Mutlaqo botil bo'lib ketmaydi deyapti. Niyat bunda. Hech kim bunda hech narsani
bayon qilib bera olmaydi. Balil insanu ala nafsihi basira degan Alloh taolay. Ya'ni hamma o'zini yaxshi ko'ra biladi. Va istafti qalbek va innafsakal muftun dedilar Rasululloh. Hech kim tashqaridan turib sizga fatvo bera olmaydi. Mana shu amalingiz botil bo'ldi, mana shu amalingiz botil bo'lmadi. Buni odam o'zi qalbidagi holati hal qiladi, ya'ni. Bu bilan gohida ajri naqs bo'ladi, gohida kamayadi. Bir kunlik botil bo'lib ketmaydi, deydi. Faqala rahimahulloh. Yana rahimahulloh aytdi. Kim u? Ibn Rajab al-Hanbali. Faqad zakarna fi ma mada, biz o'tganda zikr qildik, o'tgan darslarda deyapti. Ahadisa hadisa ya'ni maful bo'ladi zakarnaga. Hadislarni zikr qildik. Tadullu bu hadislar dalolat qiladiki ala anna man arada bi jihadihi arada min ad-dunya. Shunga dalolat qiladiki albatta kimiki jihodi bilan dunyodan bir matohni istasa, iroda qilsa, aradan degani bir matoni. Dunyodan bir matoni jihodi bilan iroda qilsa, annahu la ajrola. Bu odamga ajr yo'q. Shu uchun jang qilyapti-da, ya'ni faqat shu uchun. Ana bu ajr yo'q deganligi endi vahiya mahmulatun shunday ma'noga olamizki ala annahu lam yakun lahu gharadun fil jihadi illa dunya. Shunaqa odamga olamiz, bu odamni biror g'arazi bo'lmagan jihatda dunyodan boshqa g'arazi bo'lmagan. G'araz nima? Maqsadi. Maqsad. Ya'ni dunyodan boshqa jangda maqsadi bo'lmasa, anaqa odamga ajri yo'q deyiladi. Endi xo'p, savol tug'iladi. Xo'p, ajri yo'q ekan. Gunohkor bo'lami yo'qmi odam jang uchun? Jangga chiqqanda dunyo uchun jang qilsa. Dunyo uchun jang qilsa va hattoki shunda o'lib ketsa masalan, gunohkor bo'lib o'lib ketdi deyiladimi yo'qmi? Bundagi jangni farziyatiga qaraladi. Agar jang farz bo'lib turgan jang bo'lsa, farzayn bo'lgan jang. Farzi ayn bo'lgan jangga chiqqanda bu odam dunyo uchun chiqqan bo'lsa, gunohkor bo'ladi shu jang bilan kelib qilsa. Chunki farz amalni Allohdan boshqa uchun qilish gunoh dedi-ku u ya'ni. Agar jihod tatovvu bo'lgan bo'lsa, ixtiyoriy jihod. Ixtiyoriy jihodda chiqqanda dunyo uchun chiqdi, o'lib ketdi o'sha yerda. Bu odamga shahodat ham yo'q va jazo ham yo'q. Hech narsa yo'q. O'ldi ketdi xolos bu odam ya'ni. Gunoh ham yo'q, savob ham yo'q bu odamga ya'ni. Chunki gunoh yo'qligi, chunki u farz amal emas edi. Savob yo'qligi, chunki bu Alloh uchun qilmadi. Xo'p, demak, o'sha ajri yo'q deganda shu ma'noda tushunamiz deyapti. Kimga ajri yo'q? Agar g'animat uchun jang qilganda faqat dunyo uchun jang qilsa. Lekin g'animat niyati aralashligi hattoki sahobalarda ham bor edi. Turidun arada dunyo dedi Alloh taolo. Sahobalarga hattoki aytdi. Lekin u sahobalarda shu ularda amalga undaydigan narsa emas edi, ya'ni qo'shimcha edi. Fa'ala hadza shuning uchun hunaka farqun. Buni haligi qorda o'zi hadisda o'tdi-ku, Amr ibn Osga aytadi Rasululloh. Amr ibn Os chaqirdilar. Kiyiming bilan Qur'oningni taqib kelgin dedilar. Men seni bir jangga jo'natmoqchiman dedilar. Amr ibn Os keldi. Rasululloh keyin Amr ibn Osga aytdilar, "Men seni bir jangga jo'nataman. Fayusallimukalloh va yo'g'on demak. Alloh seni salomat qiladi va g'animat bilan qaytaradi." Shunda Amr ibn Os nima dedi? "Ya Rasululloh, inni lam uslim li ajli g'animat." Men g'animat uchun musulmon bo'lganim yo'q men dedi. Yoki men g'animat uchun jang qilayotganim yo'q deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, "Ni'mal malus solih lirajuli solih" dedilar. To'g'ri, sen g'animat uchun jang qilmaysan, g'animat uchun musulmon bo'lmagansan, lekin qanday ham yaxshi solih odamga solih mol bo'lsa deganlar. Mana bunda Rasululloh shu ma'noni ko'rsatib qo'ydilar. To'g'ri, sen g'animat uchun jang qilmayapsan deganda, demak, asl niyati to'g'rilanadi, birinchi. G'animat uchun qilinmaydi. Lekin endi jangni Alloh uchun qilgandan keyin ortidan solih mol kutiladi, hech qanaqa yomonlik joyi yo'q, ya'ni. Hamma amal shunaqa aslida. Fa'ala hada, demak, shunga ko'ra, ala hada degani shunga ko'ra, hunaka farqun, bu yerda farq bor ekan. Bayna man yujahidu masalan lizikri wal ajri va bayna man yujahidu lil maghdami wal ajri. Bir kishi farqi bor ekanki, o'rtasida bir kishi agar zikr uchun va ajr uchun jang qilsa, zikr degani uni nomi chiqishi uchun, ya'ni shijoatlik, boshqa degan. Va bir kishiki g'animat uchun, ajr uchun jang qilsa, birinchisida mutlaqo unga ajr yo'q. Birinchisi nima? Li zikri val ajri dedi. Li zikri val ajri. Va bayna man yujahidu lil maghnami wal ajri. Fal awwalu sabata fi birinchisi haqida haligi ham nomi chiqish uchun ham ajr uchun amal qilyapti-yu. Birinchisi haqida hadis sabit bo'lgan. Hadis Umama ayda an-Nasa'i bi sanadin hasanin anna rajulan ata an-nabiy sallallohu alayhi va sallam fa qol. Bir odam payg'ambarimizni oldiga keldida aytdi. Ya Rasululloh dedi. Ara'ayta rajulan ghaza yaltamisul ajra va zikra. Ara'ayta degani axbirni degan. Menga ayting degan. Bir kishi g'azot qiladi.
Rajulun gaza. G'azotida ajrni istaydi va zikrni ham istaydi. Zikr nima dedik? Hali nomi chiqishligini. Shuni istaydi, maqtanishligini. Faqola Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytlarki, la shay ala. Unga hech vaqo yo'q dedilar. Unga hech vaqo yo'q dedilar. Dunyoda ham oxiratda ham. Fa'adaha alayhi salasa marrat. Haligi odam u gapini Rasulullohga qaytardi 3 marta. A'adaha hazamir. Ada hadihi kalima. Yuqorida gap qaytardi ya'ni. O'sha kalimaga qaytardi. O'sha kalimasini qaytardi alayhi Rasulullohga ya'ni. 3 marta qaytardi. Yaqulahu Rasululloh sizam Rasululloh unga aytardilar, la shay ala dedilar. Ishda vaqo yo'q unga. Summa qala keyin aytlarki innalloha la yaqbalu min al-amali illa ma kana xolisan va bitughiya bihi wajhuhu. Alloh taolo amaldan biror narsani qabul qilmaydi, illa xolis bo'lganini qabul qiladi o'ziga. Va o'zining yuzi istalinganinigina qabul qiladi. Ubtughiya bihi wajhuhu hu wajhu ya'ni Allohning yuzi. Noyfoy bilan utug'iyi. Ana shu Allohning yuzi qasd qilinganini istalganligini qabul qiladi. Endi savol tug'iladi. Xo'p, ikkinchisidan o'qiling, keyin javob beraman. Va amma sani ikkinchisi bo'lsa, ikkinchisi kim edi u yuqoridagi odamlar? Birinchisi zikr va ajr uchun, ikkinchisi g'animat va ajr uchun. Farqi nimada bo'lyapti? Ikkalasidan ham jamlanadigan jihati ajrni istayapti ikkalasi ham. Lekin ikkalasini ajratadigan jihati birinchisi nomni istayapti, ikkinchisi g'animat istayapti. Birinchisi obro'ni istayapti, ikkinchisi g'animat istayapti. Va amma sani faqat qaddamdan kalam alay, ikkinchisi haqida yuqorida gap tutdik. Ya'ni nima dedik? Ulamolarning ixtilofi bor. Ibn Qayyim rahimahulloh yo'q dedi. Ibn Rajab rahimahulloh nima dedi? G'animatiga yarasha kamayadi ajri va lekin ajri bor dedi. Endi savol tug'iladi. Nimaga ikkalasida ham ishtirok bo'lyapti-ku baribir? Bunisi xo'p ajr bilan g'animat xohlayapti, bunisi ajr bilan nom chiqish xohlayapti. Nimaga ajr bilan g'animat xohlaganiga ajrni xohlagan joyiga ajr beriladi deyapti-da, lekin ajr bilan zikr jamlanmaydi deyapti. Chunki g'animat olishga Alloh ijozat bergan. To'g'rimi? Fakulu mimma g'animtum halalan tayyiban. Halol pokiza yeylar g'animat olish deydi. Lekin hech qachon nomi chiqish uchun amal qilishga buyurmagan Alloh taolo. Ana shunda farq yani. Ana shuning uchun ham nomi chiqishlikka Alloh buyurmagan, uni aksincha qaytargan yani. Riyodan aksincha qaytargan yani. Shuning uchun farqi bo'lyapti o'rtada. Alloh taolo buyurgan, halol qilgan jihatini aralashtirib olgan odamga amaling mutlaqo botil deyilmaydi. Mayli, aralashtirilgan joyiniki botil, lekin faqat Alloh uchun qilganliging u o'zingga qoladi deyapti. Lekin mutlaqo Alloh taolo buyurmagan narsani aralashtirgan odamnikini hammasi uchun botil deb o'ylaydi. La shay alahdilar yuqorida qaraydi. Mana shuni farqini tushunib olish kerak. Demak, g'animat bilan va jihodni ajrdan jamlashlik boshqa narsa, lekin namozda riyo qilish yoki boshqa narsada riyo qilish, nomi chiqarishni o'rtasini jamlashlik boshqa narsa. U amal mutlaqo unda botil bo'ladi ya'ni. To'g'ri gap tutdik. Alloh taolo. Mana shu bilan endi demak birinchi qism tugatdi. Islom uzatadigan amallardan. Bu gaplar hammasi nimani sharhi bo'ldi? Islom uzatadigan amallardan birinchisi ash-shirk. Shuni maydalab-maydalab kirib ketdi. Kattasi bor, kichkinasi bor. Kichkinasiga riyoni misol qildi, keyin mana holatlarini bayon qildi.